O'zbekistonning Benilyuks mamlakatlaridagi elchisi Dilyor Hakimov AFEW International xalqaro nodavlat tashkilotining vakolatxonasiga tashrif buyurib, u yerda direktor Anke Van Dam va dasturlash bo'yicha rahbar Darya Alekseyeva bilan uchrashdi. Ushbu tashkilot Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyodagi Gruziya, Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya, Tojikiston, Ukraina va O'zbekiston kabi mamlakatlarda jamiyat salomatligi tizimida ish olib boruvchi tarmoq hisoblanadi. Uchrashuv davomida Anke Van Dam AFEW International delegatsiyasi 2020-yilning 15-16 yanvar kunlari Toshkentda tashrif bilan bo'lishini aytib o'tgan. Shu tashrif chog'ida respublika va shahar OITSga qarshi kurash markazida uchrashuvlar o'tkaziladi. Shuningdek, O'zbekistonda tashkilot loyihalarini amalga oshirishda donor sifatida ishtirok etadigan bir qator xalqaro tashkilotlarning vakolatxonalari vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazish rejalashtirilgan. AFEW International respublikamizda ikkita loyihani amalga oshirishni rejalashtirmoqda. Ulardan biri asosiy guruhlar orasida OITSni aniqlash va profilaktika xizmatlarini ishlab chiqish hamda yaxshilash, OITS infeksiyasiga duch kelgan asosiy guruhlar vakillarini qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Loyihaning maqsadi ushbu kasallikka qarshi faol kurashish va profilaktika xizmatlaridan samarali foydalanishni ta'minlash. Oddiy qilib aytganda, loyiha maxsus qurilmalar yordamida mustaqil testlar orqali zaif guruhlarga OITSni oson va tez aniqlash imkoniyatini berishga qaratilgan. Loyihani mahalliy nodavlat, notijorat jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda amalga oshirish ham rejalashtirilgan. Uning qiymati 300 ming yevroga teng bo'ladi. Uchrashuvda ta'kidlanganidek, hozir loyiha dastlabki tasdiqlash bosqichida. Xususan loyihaga qiziqqan donor tashkilotlar g'oya va yondashuvni ma'qulladilar. Hozirda uni amalga oshirish metodologiyasi bo'yicha muzokaralar olib borilmoqda. O'zbekistonda inklyuziv sog'liqni saqlash sohasida fuqarolik jamiyatining o'rnini kuchaytirish deb nomlangan ikkinchi loyiha esa hozirda Yevropa komissiyasi tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Komissiya uni tasdiqlash va amalga oshirish uchun yaxshi imkoniyat beradigan loyihalarning zaxira ro'yxatiga kiritgan. Ushbu loyihaning umumiy qiymati esa 330 ming yevroga teng. Maqsad xizmatlarga bo'lgan huquqlarga yanada samarali rioya etilishi va himoyasiz guruhlarni kamsitmaslikni ta'minlash oladigan mahalliy nodavlat notijorat tashkilotlarining mavqeini oshirishdan iboratdir.